Assalomu alaykum azizlar, mana xonajim bozorda boshladi. Bu yerda hozir 3 ta gol ishlating paradorlardan birinchi bo'lib. Hozir uchalasini sotdingiz, 15 million pul berilyapti. Yallishdan toza deyildi. Yoshlarni so'raymiz, shu bo'yi pastini bo'yi 1.15, yo'chasiniki balandroq chiqadigan xonajilar. 15 million hozir bo'lyapti sotdingiz, yallishdan toza. Avlad bobo 15 million. 15 million. Uchalasiga. Yoshi bir yosh bo'lgan bo'lmaganmi? Qolgan bo'lmagan. Mana o'z yoshidan o'tgan bir yoshdan qolganlari bo'lmagan, bir yoshga bo'lmagan. 15 million hozir bo'lyapti, qiziyapti. Hozircha qizishyapti, nomini so'rasak berishmasa kerak, egalari ham sal belgisi kelmasi mumkin. Avroq sotilmay qolsa xabarni bilamiz, nomlarini olish kerak qilamiz, o'xlasa. Ko'pchiliksiz zakazlar bor edi, sizlar so'raganlar, obunachilar bor edi. Shular uchun harakat qilaman olishga, nomlarni sotishib ketmasa. Mana xonachilar boshladik. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidulla shu bugungi videomiz Andijon viloyati Shahrixon tumani Hovlanbek Jo'jamol bozoridan. Bu videomizda xonachi narxlari bo'ladi. Bu videoni ham oxirigacha kuzatib boring. Video yoqsa like bosib, do'stlaringizga ham videoni podpisab ishlar so'raymiz. Agarda kanalimizga mehmon bo'lsangiz, shunga o'xshagan videolarimiz yoqsa, obuna bo'lsangiz, sizlarga doim videolarimiz bo'lib turadi. Bugun hafta kuniga seshanba, sanamiz 22 mart 2022 yil qanson boshladik. Telegramda ham kanal ochganmiz. Chorva narxlari desalar chiqadi. Olmoqchi bo'lganlar sotmoqchi bo'lib obuna bo'ling. Qaysilar? Qunishlik edi. 42. 4 million 250 ming. 4 million 250 ming so'm navbatdagi xonajinimiz savdosi bo'lgan. Sifati yaxshi xonajin ekan. Kechki bozor bermaysizmi shunga? Beravering. 42 ekan. Bugun olasizmi? Uydagi. Bugun olmadingizmi? Telefon nomer aytilami? Ayting nomerni. 90-li. Necha? 755-45-60. 45-60 kala qochib qo'shdi. 42.5 savdosi bo'lgan. Shu shirkat ishlatgan xonajilardan. Sifati yaxshi ekan, yoshi ham oldoqli, bo'yi ham 10 ga yaqin borib qoladi. Shu telegramda kanal chorva narxlaridan chiqadi. Navbatdagi xonajilarimiz 4 million 100 ming so'm savdosi bo'lgan. 41. Esni o'zimizni ola paradolardan yoshi 6 oylikka o'xshayapti, bo'yi ham shu 10 birdan osh chiqadi, 1.6 xonaji. Eti osh yaxshi. 4 million 100 ming so'm. Oyoq qo'li ham joyida ekan. Hozmas qoldim tog'a. Hozmas qoldim. Yo'q. Sotilishiga hozmas qoldimi deyman? Hozmas qoldi. Foyda qolmayapti deb aytildi. 90-li. 836 92-94 Yalog'ochchilarning yana bor, shuni katta kichik alishdan paradolardan bor. Qiziqqan aloqachi qo'ysizlar, manzi qaydagi? Quvada, Farg'ona viloyati Quva tumanida. Shunaqa alishdan mana ertadan boshida so'rib ko'rsatganmiz. Nomlarni oldik, aloqachi qo'ysizlar. Pataloy 15 ga chiqqanmi bular o'zi? Pataloy uchalasi? Yo'q, aka bu 17 o'tgan deb. Ha, o'tganmi? 17 dan o'tgan ekan savdosi. Biz 15 ni ko'rganmiz. Lekin 17 dan o'tgan deyildi. Aloqa ochib qo'yasizlar. Shunaqalari bor ekan lekin. Quva tumanida. Manzil. Batayon xonajinimiz, hojam xonajinlarimiz jupini savdosi bo'lgan. 9 million 200 ming so'm savdosi bo'lgan jupini sotilgan yo'q. Presni xonajilar yoshi 1 yoshga yaqinga o'xshayapti, bo'ylari ham 1.15 atrofida chiqadigan so'qim bobga baxsa bo'ladi odamlardan. 92 yerda bilan bergandir. Hozir 92 beryapti. Yerda bilan balandroq bergan. Daringa ekkan 5 bergan, jubini 92 bergan. Hozir bo'lyapti. Kelasan yaxshi, so'raydi, o'sadigan xonachilar ekan. 46 dan to'lganlarda. Navbatdagi xonachimiz 4 million 800 ming so'm savdosi bo'lgan. Shu shvet kechatishgan qo'l uzun. Sifati yaxshi xonachilar ekan, 4 million 800. 4 million 800 savdosi bo'lgan, sotilgan yo'q. Hozir nechmi berishyapti aka? Navbatdagi xonajinimiz 4 million bo'lib aytildi. Barakani. 4 million bo'lib aytildi, yoshi 5-6 oylik chiqadigan. Shirkat kelishgan xonajilar 3 million 500 ming so'm savdosi bo'lgan. 100 ming so'm qo'shib sotiladimi? 36 ga. 36 ga sotiladi deyapti mana tumshoq. Shaqiya men chiqib turgan monetlardan, bo'yi ham shu 1 metr atrofida chiqadigan xonaji. 4 bo'lib aytilgan. Bir bog'a turgan. Qanaqasini ko'rish? Qanaqa tomondan ko'rish? Qarab tursa, aytib turaman.
3 million savdosi bo'lgan, sotilgan yo'q. 94 910 44 43. Bir kami bor deyapti. Navbatdagi o'nachimiz 4 million bo'g'atildi. Ola parodalardan Messi 3.5 million savdosi bo'lgan. Bu endi hozirgi shetdan ajradim. Boy 1.10 dan oshishgan yo'q o'nachim. Yoshi ham shu 7 oy atrofidagi o'nachim. 3 million 500 ming so'm savdosi bo'lgan. Qolon qachon? Mana qotamandan ko'rinishi. 3.5 ga kechki bo'lsa berilavermaydimi? Kecha yursa beradi. Hozir qo'shilsa. Qolmas qoldi. Ha, ketib qolon qo'ying, jamoa olim deb. O'sha bola. Qalani o'rnatib beray. Qalani olib qo'ying. Qolon, chachamadingizmi? Ha, bo'laveradi, zo'r. Zo'r, zo'r. Zo'r. Qashnaq qo'yamanda. Qo'y 91 li 618 22 33. Gala qo'ysalaring shunaqa o'nachilar doim bo'ladi, aloqa qilib qo'yasizlar. 1 million. 1 million. Navbatdagi o'nachimiz 4 million bo'lib aytildi. Ola parodalardan Messi o'zimizga sifat yaxshi. 4 million bo'lib aytildi. Yosh shu Toshkent parodasi. Toshkentda 6 oy 7 oylik bo'ladi. Shunaqa 8 oyga ham bo'lib qo'ygan o'xshayapti. Nech pulga beramiz aka? Buni 3 million 800 ga beraman. 38 savdosi bo'lgan 3 million 800 ming so'm. Ola parodalardan 3 million 800 ming so'm savdosi bo'lgan, sotilgan yo'q. Qozmas qoldimi? Sotiladi. Qozmas qoldimi? 38 ham sotilaveradi. 38 ham ketaveradi. Yana kelishish ham mumkin telefonda. Asakali bo'ldilar aka, asakali. Nomerni ayting. Nomer 93 li 692 34 55. Yana o'g'asizlar shunaqa o'nachilar bo'ladi. Bo'ladi, qasdiyamni bo'ladi. Akamiz Asakali doim bo'ladi, aloqa qilib qo'yasizlar. Ushlasak. Urgutdan. Uyda 5-10 ta mollari bor. Bo'ladi doim, ha. Aloqa qilib qo'yasizlar mana. Rahmat aka. Nech pul bo'lyapti savdosi? 550. Aynan yaxshi. 5550 bir yer. Ikkalasiga. Hozir jupiga savdosi. Bo'ldi aka mana. Hozir jupining savdosi 5 million 550 ming so'm. Hozir savdo bo'lyapti, hozirgi olalarni oldiribdi ham. Mana hozir ozmas tortayapti yonini kattaga. Kichikroq ekan bunis. Endi 5 million 550 ga ozmas qoldimi? 5 million 550. Ozmas qoldimi? Ha, shuncha bor. Erta bilan qancha bermagansiz? Erta bilan men o'shaganim yo'q, men boshqalarga. Ha, bo'lmasa beradigan pul bo'libdi, bering. Nosh. Bor, bor ekan. Mana akalar savdosi bo'lyapti hozir 5 million 550 ming so'm. Navbatdagi o'nachimiz 4 million 300 ming so'm hozir savdosi bo'lyapti. Ola parodalardan Messi sifati yaxshi ekan, qo'l uzun, o'sadigan. O'sadigan o'nachi, yoshi buniki ham shu 7 oy 8 oy atrofida bo'lsa kerak. Bo'yi ham 1.15 atrof chiqadigan o'nachi, uzunligi ham uzun ekan. Ko'proq molni katta bo'lish uzunligi ham aytadi ekan, ayiq qo'l uzun bo'lsa, o'zi ham uzun bo'lsa katta bo'ladigan. 43 ga bermadingiz. 300 ga bermadim. Beravering. Qozmas qoldim. Chiqcha. Nomer aytlam. Nomer aytlam. Nomer yo'q, aytmasa. 4 million 300 ming so'm savdosi bo'lgan. Sifati yaxshi bo'lgan ekan. Olsa bo'laveradigan narx ham bo'libdi. Navbatdagi o'nachimiz 5 million bo'g'atildi. Messi o'zimizning o'nachilardan. 4 million 600 ming so'm savdosi bo'lgan. Yoshi 1 yoshda tovdagi. Oyoq qo'li yaxshi, so'qimga. Ko'proq bo'ladigan o'nachilarda ozgina baxt so'qim bor bo'ladi. Bo'yi ham shu 1.20 ga tortadi, 1.15 dan oshiroq o'xshayapti. 4 million 600 ga bermadinglarmi? Hozir beramanmi? Hozir. Erta bilan 1 kam 5. 49 ga ham chiqqan. Erta bilan 49 ga ham chiqqan. Hozir 4 million 600 ming so'm savdosi bo'ladi. Ilom aka, nomer aytib berdim qiziqqanlarga. Yana uydan ko'p bo'lsa 93 li 412 2930. Uyda sigirlar ham borasizlar? Bo'g'oz sigir ko'p bo'ladi akamizga aloqa qilib qo'yasizlar shunaqa molni. Vaqt turib sotadi akam adashmasam. Bizdagi bo'zaylarimiz yetim bo'zaylar sotiladi ekan mana. Bittasi mo'l shved xunachim ekan-a? Xunachim. Bunisi Eston novosi, Estoni. Eston rangidagi novoscha. Bunisi xunachim shvedi. Bular necha kunlik bo'ldi aka? Mana o'zi bir hafta bo'ldi. Aha. 10 kun bo'lib qoldi shu. Shvetiga xunachimga 10 kun, bir haftalik novos. Dehqonchilik. Nech pulga sotib keldi, sotilmadi aka. Mana o'zini 1.5 million bermadik. Novos. Novosini 2 million. 2 million novos, xunachim 1.5 millionga sotilmagan. Ashbullarga sotilaveram. Kelishib beraman. Kelishlar. Qiziqqanlarga aloqa nomeri ayting.
99066130. Yani qasılanı bundan başka yok ha? Bu var bundan. Yine var. Yine şunakaları var. Yetim bozuları ha? Var var. Şunakaları var. Alaka çıkmasınlar. Bunlar satılık etip olsa hazır. Sadası bu yani. Bunlar cindeki 1.5 milyon. Novası 2 milyon sadası bu yani. Bunlar çıkıyor ne hakikaten? Ders ne çıkıyor? Bunlar çıkıyor. Bu bozuları. Manzil şu Şarxonda. Aloqa chiqasizlar, so'ragan obunachilar yo'q edi. Arzon qilib xudolasi kelsa beramiz deyapti, aloqa chiqasizlar. Yana bor. Qap chiqing polvon, ko'ralingiz. Shvet toza, inasi tozami? Toza. Shvet. Inasi katta. Mana xonadan chiqdik. Ichkarida chuqur ham ko'rinmayapti degan ekan, ayiq qo'l uzun ekan lekin. 10 kunlik sog'lomligi hamma yo'q joyda, ayb yo'q hamonlarda. Ayb yo'q. Emora deyman bular. Ularga farqi yo'q. Tabii şirketler ayet de sigara yemişse boğuldu bile mi o moradı? Alaka iş kurasıyla mı ne kazık kalır? Bunun sonu ne acı neydi? Her geston ne olsa. Yaşına kalara bor. Alaka iş kurasıyla.